Tayyor biznes sotiladi. Mana shu ishlab turgan zal, hamma toshlari, hamma yo'g'i bilan sotiladi. Mana ko'ryapsizlar, bir boshdan ko'rsatadigan bo'lsam, eski поколения dagi haligi baquvvat toshlar qilingan. Hamma turidan bor. Umuman sport shug'ullanish uchun kerakli barcha anjomlar hamma, mana ko'ryapsizlar, toshlari, gantellar 2 kilodan boshlab 34 kilogacha hammasi bor mana. Ko'ryapsizlar. Shug'ullanish uchun kerak bo'lgan barcha anjomlari bor. 12 ming dollarga hamma yo'g'i sotiladi. Mana беговой дорожка ikki xil bilet vibratsiyalari bilan, bunaqa yog'lar erish uchun vibratsiyalar. Mana hatto mana bari va mana bunaqa shkaflari ham sotiladi. Hammasi komplekt 12 ming dollar. Kimga shunaqa tayyor biznes, sport anjomlari kerak bo'lsa, shu komplekt sotib yuboramiz.